Chimyondan chiqaverish va Farg'onadan kelaverish. Shunday o'ng qo'llaringda Rustamjon choyxonasi bor. Magazinlar bor. Hoji akalar ko'rmasin, hoji akalar. Magazinni ichi. Hop. Pastda 7 ta xona, tepada ham 7 ta xona. Hop, xonalar bilan tanishib chiqamiz. Xonamiz 10-12 kishilik, 45lik televizor bor. Aynan bugun O'zbekiston Portugaliya o'yinini ko'rgani juda mos. Hamma xonamiz. Hamma yoq bor. Mana katta monitor bor. Mazza qilib futbol ko'rgan. Kelaverasizlar. Va yozda issig'ida ketadi-yu. Aloqa uchun telefonlarni tagiga yozib qo'yamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Va bizda taksi xizmati bor. Toshkentdan Farg'onaga, Farg'onadan Toshkentga, Jizzaxga, Buxoroga, Qashqadaryo farqi yo'q. Aloqaga chiqaverasizlar, nomerni yozib qo'yamiz. Sog' bo'lasizlar.